İnsan umriga zomin bo'luvchi zahri qotil moddalar savdosiga huquq tartibot tizimi xodimlari tomonidan doimiy ravishda kuzatuv va tekshiruv ishlari o'tkazilib, giyohvandlikning har qanday ko'rinishiga qarshi keskin kurash olib borilmoqda. Toshkent shahrida 2 nafar fuqaro taqiqlangan dori vositalarini sotayotgan vaqtda qo'lga olindi. Oq rangli paket ichida Tropikamid nomli dori vositasi borgan. Toshkent shahri 2022-yilning 3-noyabr sanasi soat taxminan 19:00 da Olimjon ismli shaxs har birining bahosi 130 ming so'mdan bo'lgan jami 22 dona Tropikamid dori vositasini tanishi Shonasirga sotadi. O'z navbatida Shonasir ham kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini shu kunning o'zida soat 21:00 atrofida boshqa bir shaxsga donasini endi 150 ming so'mdan sotmoqchi bo'ladi. Ammo shu vaqtda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida og'u furush ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. Dori iste'mol qilib, mashina yo'lga kirib qoldim. Ichib yurardim, ichib yurganim orqasida. Bitta tanishim so'rovdi. Olib bera olasanmi dedi. 105 ming so'mdan Tropikamidni donasini Farg'onalik tanishimdan olib 130 ming so'mdan sotayotganimda qo'lga tushdim. Bu mashinaga zahri qotil narsa ekan, odam o'ziga ichiga tortib qo'yar ekan. Hech kimga maslahat bermayman bu narsani. Oxiri voy ekan. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshlangan tezkor qidiruv tadbirlari bir zumga ham to'xtamaydi. Natijada ertasi kuni Olimjon o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2022-yilning 4-noyabr kuni soat 16:00 da Shayxontohur tumanida joylashgan Malika savdo majmuasi avtoturargohida yana qing'ir ishga qo'l uradi. Taqiqlangan dori vositasini, ya'ni 20 dona Tropikamidni sotmoqchi bo'lganida u ham daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Shundan so'ng fuqaro Olimjonning yashash manzilida tezkor tadbirlar o'tkazildi. Bu jarayon unda uning uyidan 36 dona Tropikamid va har birida 10 donadan bo'lgan Gabakem 300 nomli dori vositalari saqlanayotganligi aniqlandi. Ushbu to'plangan hujjatlarga asosan bir necha nafar fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda jinoyat ishi bo'yicha aybdor shaxslar doirasi aniqlanib, ularga nisbatan qamoq olish tarzi ehtiyot chorasi tanlanib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov natijasiga ko'ra, jinoyat ishi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinib, ashyoviy dalil tariqasida olingan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari tegishli tartibda yo'q qilish chorasi ko'riladi. Turli ko'rinishdagi taqiqlangan dori vositalarini iste'mol qilib kelgan bu shaxslar avvalo o'z organizmiga ham ruhan ham jismonan ziyon yetkazganlar. Bu bilan nafaqat kelajakni, balki bebaho hisoblangan salomatlikni nobud qilganlar. Oson pul topishni maqsad qilib, oxir-oqibat panjara ortidan joy oldilar. Eslatib o'tamiz, qonunga binoan bu turdagi jinoyatni sodir etganlik uchun jinoyatchi 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinadi.